darsimiz davom etadi bizlar qanday lotlarni qo'yish savdoda qatnashish kabi darslarni o'tdik mana o'tgan darsga bizlar savdoga qo'ygan edik sel pozitsiyasi ochgan edik mana bizlar ko'rib o'tib turibmiz bizni pozitsiyamiz esa foydaga ketyapti mana narx jarayoni esa bizla tushishini bizlar ko'rib turibmiz keling mana bu yerda ko'rib turganingizdek mana сredsтва qancha bo'lyapti agarda bizlar shu pozitsiyaga yopsak bu balansdagi e, narx sredsтvaga aylanadi va shu e, balansga turadi сreдсvadagi yani balans balansga bizga turadi mana уровень ham свободной degan e, ya'ni mablag'imiz erkin aylanishi ham oshib yoki kamayib boradi уровень ya'ni marja joyi ham xuddi shunday keling <coughs> mana shu pozitsiyada bizlar tek profit qo'yamiz mana masalan mana shu yergacha kelsa yo'q degan pozitsiya qo'yamiz ya'ni qirq oltiyu nol sakkiz bu uchun 2 marta ıı, biz kirgan pozitsiyaga kiramiz 2 marta bo'lsamiz, chap tugmasini va izmini order, avalgi, holda, ikteydi, va order uçun, bu yoqqa avvalgi holda ikkita edi немедленный исполнение va отложенный order edi to'g'ri endi esa pozitsiyani ichidan kirganimiz uchun bu jarayon 3 ta bo'ldi bizlar izmini orderga kiramiz va mana bu копировать degan tugmachani bosamiz bu копировать nima degani копировать bu hozirgi narxda yana mana qirq oltiyu o'n besh mana shu yerdan to'rt punkt pastga avtomatik ravishda mana bu yerda yozib qo'yadi chiqadi mana qirq oltiyu o'n besh mana bo'ldi va mana bu yerda bizlar qirq oltiyu nol sakkiz dedik qirq oltiyu nol sakkizda mana 08 da bizlar tek profit qo'yishimiz kerak stop loss kerak emas hozircha chunki bizni pozitsiyamiz foydaga ketyapti mana изменit degan tugmachani bosamiz va a, bu yerda hozir bizni komandamiz o'tadi bu yerda iltimos kuting deb turibdi aslında komandanı bir iş ham internet ne işler işlerde boğulak. Eğer de internetimiz sekin işler işler işlerse komanda ham bir iş ham cüda ham kıyınlaşadı. Şunun için hareket kılış gerek yani saldırıda kristen oldu internet Uh, yaxshilashni harakatini qilish zarur uh, bizni komandamiz uh, ya'ni uh, turguncha uh, keling boshqa uh, narsalar haqida ham to'xtalib o'tsak uh, aslini olganda bu yerda ya'ni tek prof, profitdan tashqari yana uh, bir vaqtni o'ziga stop los ham qo'yish mumkin edi mana <laughs> bu yerda aloqa yo'q deyapti bizlar oke okay tugmasini bosamiz va kutib turamiz qachonki yana aloqa yaxshilansa shundan so'nggina bizlar e, komanda berishimiz mumkin agarda sizga ham mana shunda aloqa yo'q deb qolsa xavotir <laughs> olmang chunki bu narsa yana internetni yoqqaningizdan <laughs> so'ng ya'ni yoqqaningizdan <laughs> keyin qaytadan qaytadan orderlarni qo'yishingiz mumkin keling mana shu orada stop <laughs> losni ham qo'yib chiqsak take profitdan tashqari keling mana shu уровеньga ya'ni mana shu уровеньga ya'ni qirq oltiyu qirqda stop losni qo'ysak buning uchun yana копировать degan tugmachasini bosamiz mana qirq oltiyu qirq deb bizlar sanadik hmm, keling mana shu qirq oltiyu qirqda qirq oltiyu qirqda bizlar qo'yaylik keling qirq oltiy o'ttiz beshta qo'yaylik mana o'ttiz beshta qo'yaylik mana bu yerda bir vaqtning o'zida ham tek profitni qo'yyapmiz ham a, stop stoplosni qo'yyapmiz men boshqa bir internetni yoqay chunki har bir treyder ham a, bir internet bilan emas balki ikki internet bilan ishlaydi chunki treyderda hamisha internet bo'lishi zarur chunki usiz savdoni muvaffaqiyatiga erishib bo'lmaydi keling birinchisini o'chiramiz ikkinchisi ikkinchisi bilan ishlaymiz yani bu ikkinchisi evet, birinchisidan ko'ra menda tezroq ishlaydi mana bizlar tek profit qo'ydik loss qo'ydik bir vaqtni o'ziga bizlar qo'yishimiz mumkin mana narx ancha tushib ketdi endi nol sakkizga nima yopib bo'lmaydi 07 ga keling nol sakkizga qilib qo'yaylik mayli mana qirq oltiyu o'ttiz beshta stoplo qilib qo'ydik va qirq oltiyu nol sakkizga bizlar take profit qilib qo'ydik mana измеnit order qilamiz bu yerda mana sizni mana shu mana qirq oltiyu yigirma to'rtdagi qo'yilgan komandangiz muvaffaqiyatli o'tdi deyapti va bu yerda stop loss stop loss biru da va take profit bir da qo'yildi deb aytayapti va ok tugmachasini bosamiz agarda mana bizlar ko'rib turibmiz take profitda yaqinlashyapti va yaqinlash yaqinlashganligi sababli mana bu yerda yashil yashil chiroq yonib turibdi chunki bu narsa tez orada ya'ni tek profit ishlash mumkin degan ma'noni bildiradi agar aksincha bo'lsachi stop loga yaqinlashsachi unda mana shu stop loss stop loss tugmachasida qizil chiroq yonadi ya'ni stop loss berilgan komandaga yaqinlashyapti degan ma'noni bildiradi hmm. keling mana bizlar ko'rib turibmiz кодировка ko'rib turibmiz qanday o'tyapti va mana vaqtni ham ko'rib turibmiz vaqt o'tishi bilan mana котировкаlarni o'zgarishini e, bizlar ko'rib turibmiz agarda ktirвda mana qizil yonsa demak tushgani va ko'k yonsa ko'tarilganini bildiradigan jarayon bu bir punktda ham a, bu chiroqlar yonib ko'kka yoki qizilga aylanadi va mana bu yerda ham strelka orqali mana ko'rsatib turibdi mana pastga tushyapti tepaga ko'tarilyapti mana shuni ham bilish mumkin tez orada bizni qo'ygan mana bu yerda esa pozitsiyamiz take profitga yaqinlashib bormadi agarda siz a, mana shu orada ya'ni tek profitga bormaydi yani endi men pozitsiyamni yopaman desangiz buni ham iloji topiladi bu uchun shu pozitsiyamizni ya'ni ochilgan pozitsiyamizni ustida ikki marta chap sichqonchani bosamiz mana ikki marta bosamiz mana yani, yani tugmachamizda mana bu yerda order orderga turibdi tip bu uchun bizlar немедленно испалнение degan joyga kiramiz тип degan joyga chunki немедленно испалнение degan narsa bu a, ya'ni tezda bajaradigan tezda bajaradigan funksiyalar degan ma'noni bildiradi bu uchun mana zakrit degan joy bor ya'ni закрыт mana şu ticker numarını yani sell pozisiyesi açkan normalde 100'den ber abiom koymuş yani da ve bir kural diye gitmişti yani tik oşu bir kural diye gitmişti yani a, şunga yapamaz degan manonu bildirade. 1467 deməs axı 146 18 19 sanlayaptı. Ha 146 19 mana. Bu yerdə 146 19, mana 140 146 18 mana bu yerdə mana. 3 punkt bu yəqin ha, yəni o şığı ilə yox ki kam kam qılıb ko'rsatib beradi chunki uch punkt biz bilamiz spred brokerimiz oldindan olgan mana e, bu yerda ko'rib tursak mana olti punkt ya'ni bizlar ko'rib turibmiz ya'ni tek profitgadan uzoqlashib boryapti mana olti punkt bu bizlar agar aytsakki bu ko'tarilishni boshladi deb bizlar o'z pozitsiyamizni yopishimiz mumkin mana pozitsiyamizni yopish uchun закрыть degan tugmachani bosamiz mana zaкrit mana ko'rib turganimizdek mana shu teker ya'nik qirq ikki yetmish to'rt 64 bir oltmish to'rt selpozt ochilgan pozitsiya ya'ni bir qirq olti yigirma to'rt stop los bir qirq olti o'ttiz besh va tek profit qirq olt bir qirq olti o'no' sakkiz butun yuzdan bir объемда ochilgan pozitsiyamiz qo'yilgan mablag'imiz biryu qirq oltiu o'n to'rt pozitsiyasi bilan yopildi degan bu yerda ma'noni bildiryapti mana bu yerda ok tugmasini bosamiz mana yopilgan pozitsiyamizni mana ko'ramiz mana bizlar balansimiz 100 dollar edi va mana ko'rib turganingizdek balans hozir bir yuz bir dollarga bizga bir dollar foydaga keltirib berdi ya'ni savdomizni muvaffaqiyatligi uchun mana bu yerda история счета degan joy bor ya'ni bizni savdo jarayonimiz ya'ni pulni olish yoki tushirish kabi operatsiyalarni ko'rishimiz mumkin mana biz haqiqatdan ham yuz dollar bizlar tashlaganmiz o'z savdo terminalimizda va mana bir dollar mana ochilgan pozitsiyamiz ya'ni bir dollar bizlar ishlagandik ishlagan pulimiz mana ko'rinib turibdi va yana pozitsiya ochishimiz uchun va yana qaytib qaysi bir valyutada ikki marta bosish orqali va shu jarayonni takrorlashimiz e, mumkin e, bugungi darsimiz shu edi e, kelgusi darsda esa bizlar e, indikatordan boshlab ya'ni dinamikani ham o'rganamiz e, va dinamikadan boshlab indikatorlarni qo'yishni ham o'rganamiz e, va strategiyalarini bajarishni boshlaymiz